Hamma barchaga salom do'stlar, sizlar bilan men Minecraft do'stlar. Hop, bugungi videomizda biz hardcore'da jonli, hop, qulay hardcore'da 100 kun yashashga harakat qilaman va Ender Dragon'ni o'ldirishga harakat qilaman. Hop. Birinchi o'rinda chekada ko'rgan bo'lsanglar, mana deadslate o'sha halqib turadi. Birinchi o'rinda qishloq topish kerak. Qishloq udari ham oziq-ovqat va boshqa narsalar. Va do'stlar, kanalga obuna bo'ling. Nima desanglar, men 500 ta emas, 50 ta bo'lmoqchiman. Do'stlar, hop. Keyin do'stlar, ha, xullas men hozir qishloq topish kerak yoki daraxtni chopib kuchayish kerak. Hop. Qani, ajdarni o'ldirolmaymanmi, o'ldirolmaymanmi? Videoda oxirigacha ko'ring va ko'rasizlar do'stlar. Hop. Xohlasanglar do'stlar, men qo'rqinchli mayda horror video chiqarishim ham mumkin. Bemalol kommentariyaga yozinglar. Hop. Qayerga borsam ekan? Tog' bu yerda boshqacharoq ekan, u yerda ko'rgan bo'lsanglar, sal jigarrangroq. Ha, bo'pti. Endi mana tezroq birikka kuchayib olsam, ortiqchalik qilmaydi. Do'stlar, nima jon sal boshqacharoq turibdi desanglar, rostdan ham bu hardcore, ishlamasanglar, настройка ga kirib ko'rsatishim mumkin. Yes deyman, mana hot. Bo'ldi, to'rtta yetadi menga. Hop, qishloq, qishloq, qishloq. Vo, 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 vo. Qayerda qishloq bor ekan endi? Hop, qo'ylar. Har ehtimolga qarshi olib ketish kerak. Hop, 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 hop. O'l endi, o'l, qo'ydan bo'lgan o'l. Hop, yana. Hop, o'ldiramiz, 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 o'ldiramiz. Qancha? Hop, hop. Hop, do'stlar, kommentariyaga yozib ketinglar. Kim Minecraftda ham, telefonda ham, kompyuterda o'ynaydi? Men ham telefonda ham, kompyuterda ham o'ynayman do'stlar. Okey, serverlarda ham o'ynayman. Hop. To'xtanglar, yo'q. Anaqa ekan. Akkancha haligi piramidada zo'r narsalar chiqishi mumkin. Ham qishloq topish kerak uning uchun piramidani qayoq tarafga yursam ekan, ha, mana shu tarafga yursam ekan. Mana yoq tarafga, mana yoq tarafga. Nima desanglar, mana shu yoq ko'proq ekan. Hop, qani hardcore'da umuman o'lmash kerak, ey. Kamida bu yangi versiya do'stlar. Qaranglar, mana bemalol manaqa ko'zlar orqali bemalol ko'rsatib ketishim mumkin do'stlar. Hop, bu yerda quduqmidi ekan? Yaxshi kattagina sahro. Hop, qishloq yoki piramida. Piramida do'stlar, men piramida topdim. Endi unga tushishni o'ylash kerak. Qishloq ham chiqsa omadim. 100 do'stlar, meni boshimga baxt chichib ketdi do'stlar. Tabriklaylar deb. Piramida, piramida. Shunaqa ham joyda paydo bo'ladimi piramida deganlar ham. Bahonada mana ham yasab olaman. Hop, hop. Mana hop, kirka, faqat kirka kerak. Olmos bo'lishi mumkindir balkim. Dinamitlarni ham uxlatib ketamiz do'stlar, kerak bo'lsa. Ehtiyot bo'lish kerak. Ha, qani, qani ketdi. Изумруд anaqa kerak bo'ladi. Agar kuchaytirmoqchi bo'lsak, keyin pullar. Hop, bu yerda kitob, keyin suyak, suyak o'zi kerak bo'ladi. Axlat bo'lmasa ham. U ikkita olmos, qoyil. Xo'p, yaxshi. Mola kerak bo'ladi. Keyin порох, dinamit yasaymiz, do'stlar. Mana ikkita sandiq, bu bitta. Yana mana shunaqa chiqdi. G'alati. Xo'p, hamma sandiqlar tugadi, bu tugadi. Yaxshi, lekin olmos iyam ikkinchi men dinamit olib ketmoqchi edim. Hop, hop, hop. Sal qorong'iroq, lekin olmos topdik. Yana bitta olmos topsak, olmosli кирка. O, yaxshi, endi bemalol tepaga chiqib ketaveramiz. Bemalol qumlar olib, dinamit yasab, bemalol portlatib, portlatib, chiq, chiq. Endi qishloq topish kerak, do'stlar. Buni olaman. Qishloqni qayerdan topsam ekan? Oltin olma chiqdi ham, lekin yaxshigina olmosimiz bor endi. Hop, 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 ho, ho. Pastda cho'kka kema chiqib qolsa edi, so'rish bo'lardi. O'zi chiqib qolsa edi. Hop, betlarda cho'kkan kema yo'q. Bo'ldi, yo'q ekan. Endi bu yoqqa borib ko'ramiz. Qishloq chiqib qolsa, udarish bo'lardi. Eh, qornim och bo'lyapti. Tezroq, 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 tezroq. Hop. Ketamiz, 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 ketamiz. Ye? U yog'i yo'q ekan. Hop, men mayoqqa borishim kerak, nima desanglar? O, lama. Lama deyman, tuya. Tuyalarni menimcha o'rgatmasdan ham minsa bo'lardimikin? Qarang, hop. Ha, o'la o'rgatish kerak ekan. Lekin ot boqib olsak, do'stlar, mana. Yep. Halgina qilib qolishimiz mumkin. Endi egar shunaqa. Yo'q, egar emas, sal aslahali degandek. Hop. Voy, yana zombilar. Baliqlar. Tezroq tepaga chiqib olsam. Endi qayerga boraman? Bu yoqda piramida, qornim och qolyapti axir. To'xtanglar, men unaqa qilmayman. Nima desanglar, bu yerda haligi tosh qilib olish kerak, tosh. Toshsiz bo'lmaydi. Bo'lmaydi, bo'lmaydi. Ana tosh, nima desanglar, toshsiz bo'lmaydi. Pishirib yesak, udarish bo'ladi. Hop. Shuncha pishirish kerak edi baliqlarni endi. Atigi bitta olma chiqsa edi. Кирка qilib bemalol narsalar chopib. Hali Nether ham bor. Nether, Nether. Do'stlar, bugungi videodagi maqsadimiz qishloq topish. Qishloq. Nima desanglar, menga qishloq kerak. Hop. 16 tosh yetadi. Normalligini jon to'ldiradi. Hop, bitta bunaqa. Yo'q. Buni olib qo'yamiz. Bunisini ham. Mana, yaxshi bo'ldi. Yaxshigina chiqibdi. Hop. Qaniydi? Mana go'sht pishirishim kerak. Yonib ketadi endi bir vaqtda. Voy, yo'q. Yaxshi. Ortiqcha ketmadi. Birinchi kunda ikki suvarishga to'g'ri keladi. Hop, kamida cho'plar yasab olamiz. Hop, va kamon, do'stlar. Kamon ham tayyor. Uxlab yuborsam, voh. Power ham bedrock ham zo'rda, do'stlar, qaranglar. Hop, planshet birinchi kun o'z nihoyasiga yetdi. Hozir aytganimdek, do'stlar, mana yaxshigina qorin to'yg'azib olib, bemalol ketaveramiz. Ana. Endi uncha-muncha och qolib yurmaymiz. Hop, qayoqlarga borsam ekan? Iya, ikkita taxta qolibdi-da endi. Hop. Mana shu tarafga borgim kelyapti. Yurgan yaxshi, bitta tezroq quruqlikka chiqib olsam, mana shu yoqqa borib olishim kerak. Hozircha birinchi qaranglar. Hop. Hop, tez hop. Hop, bu yaxshi quruqlikka chiqib oldik. Shakar qamish kerak bo'ladi deb o'ylayman. Ana shunga shakar qamish solib oldim. Hozir yana bitta piramida chiqsa, bu udarish bo'lardi. Piramida yoki qishloq chiqishi kerak. Maqsadimiz qishloq topish do'stlar. Hop, ortiqcha narsalar olamiz. Qishloq maqsadimiz qishloq topish. Bittagina qishloq ortiqchalik qilmaydi, qanaqa bo'lsa ham. Hop, qayta qishloq bor ekan endi hayronman. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Endi mag'zamga qayta qishloq bor. Qaytadan qishloq topsam bo'lar ekan. Voy, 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 voy. Topish kerak. Qishloq, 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 qishloq. Qanday bu Misr deyman mana shuni. Katta cho'lni qishloq topish bittagina atiga. Ha, atiga bitta qishloq topish shunchalik qiyinmi? Voy, charchab ham ketdim har baribir. Kamon olish kerak lekin. Kamon bor. Qaysidir versiyadan yana piramida do'stlar. Temirni ham olamiz. Bu videoda o'zida ikkita piramida chiqdi do'stlar. Piramidani qaranglar. Voy bu. Men boyib yetdim. Faqat qum bosib qopti-da bechora piramida. Bittagina olmos chiqsa, men orzuyim ushaladi. To'g'ri, haligi boraman bitta. Hop. Bitta ham dinamitlarni o'qitib ketaman. Hop. Oltin olma yaxshi, porox va iplar. Yo'q, kitob kerak bo'ladi. Yana hop. O bo'ldi do'stlar, bizda endi mazza qilib zo'r ishlar bo'ladi. Hop, ular kerak bo'ladi. Oh, qanday zo'r sehr. Men bilmadim uni oddiy zo'r deb maqtab qo'yaveraman. Oltin kerak emas. Shunchalik ham haligi qilaman ya. Yo'q, teri bor ekan. Teri haligi versiyalardagi. Hop, mana shu yerdan yasasa bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Endi bemalol ortiqcha narsalar. Mana tiqib ham bo'laveradi. Hop, 45 bor. Maydalarni solish kerak. To'lmaydiganlarni, masalan, mana bu, mana bu, mana bu, mana bu. Sig'maydigan. Hop, mana bu, mana bu, yo'q, mana bu, mana. Maktab qo'yamiz. Fulan bo'lami bir paslik. Uyat yo'q bularda, uyat yo'q. Hop, kitob sig'maydi. Bu full bo'ldi. Bir-birini ichiga solsa ham bo'lar ekan. Hop, yana nimalar sovorsam. Yasab qo'yibman. Hop, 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 hop. Yana nimadirlar tiqib borsam bo'laveradi. Bo'ldi ana. Bemalol tepaga yo'qolaveradi. Qo'yamiz. Endi 2 soat tepaga chiqishim kerak. Hop do'stlar, bugun men qishloq topaman, lekin Albatta, men piramida, voy, ko'rmayapman. Xullas, men piramida topdim. Xullas, men vaqti ham bo'pti. Xayr, do'stlar, sog' omon.